Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, may xalqni kuzatib borayotganlar. Bugungi video obzorimizda Yunusobod tumanida Hasanboyda joylashgan yangi mahallada 3 sotli maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 450 kvadrat. 7 ta xona, 6 ta sanuzeli bor. Ko'cha tarafdan ko'rinishi, hovliga kirish uchun alohida darvoza va eshik o'rnatilgan. Imoratda umumiy ko'rinishi hovlida kichikroq joy, zelenoy zonaga ajratilgan va hovlida hojatxona joylashgan. Imoratni tegi butunlay podol emas, kichikroq podoli bor. Razmeri 10 ga 6, 60 kvadratli. Bu joyda darvozaxona, navest tegida ikkita mashina sig'irganlik joyi bor. İmoratni ichiga kirmoqmiz. Birinchi qavatda zal bilan ikkita yotoqxona joylashgan. Kirishimiz bilan hol. Chap tarafda oshxona. Va holning oxirida chap va o'ng tarafda ikkita yotoqxona joylashgan. İmorat kirganda o'ng tarafda zal, zallar razmeri uzunasiga 8 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. İmoratga kirganda chap tarafda kuxna stolovoy oshxona joylashgan. Kuxna garniturlari yasatilgan. Qo'shni devorlar 2,5 metr tashab imorat ko'tarilgan. Hozir joyini ham ko'rsataman. Birinchi qavatdagi umumiy hojatxona. Mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichida alohida yuvinish xonasi mavjud. Bu xonaning razmeri uzunasiga 4,5 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Shu yotoqxonaning ichida joylashgan yuvinish xonasining ko'rinishi bo'ldi. Qo'shni devorlar 2,5 metr tashab imorat ko'tarilgan. Birinchi qavatdagi ikkinchi yotoqxona. Demak, birinchi qavatda oshxona, zal, xol va ikkita yuvinish xonasi bo'ldi, ikkita yotoqxona. Bitta yotoqxonaning ichida o'zini alohida yuvinish xonasi. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Ikkinchi qavatda 4 ta xona joylashgan, ikkitasi o'ng tarafda va ikkitasi chap tarafda. Holdan balkonga chiqsa bo'ladiganlik eshik qoldirilgan. Ota-onalarga ajratilgan yotoqxonaning ko'rinishi. Uzunasiga 6 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichida joylashgan yuvinish xonasi. Bu joyda yana bitta yuvinish xonasi bor. Ikkinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Oldida yotoqxona. Ko'plik pollari o'tkazilgan. Kommunikatsiyalarda muammo yo'q, suv, gaz, svet. Hammasi
yaxshi ishlab turadi. Suv naporlari juda ham yaxshi, gazlardan muammo yo'q. Chiroqlar ham uncha-muncha o'chirmaydi. Bu mana yana bitta yotoqxonaning ko'rinishi va ichida o'zini yuvinish xonasi bor. Va ikkinchi qavatdagi 4-chi yotoqxona. Bolalar uchun ajratilgan. Razmeri 4.5x4. Demak, ikkinchi qavatda 4-ta yotoqxona bo'ldi. Bu uy Yunusobod tumaniga qarashli bo'lgan Hasanboyda joylashgan. 3 sotuv yer uchastkasiga tushgan. İmoratning umumiy kvadraturasi 450 kvadrat, 7 ta xona, 6 ta sanuzel bor va kichikroq podvor. İmoratni ham birmat ko'rsataman. Bu uyga qiziqadiganlar 99 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.